Assalomu alaykum, aka ukalar. Moskva прямой, Toshkent, Moskva, Buxoro, Moskva, Sirdaryo, Moskva, Qashqadaryo yo'nalishlari bo'yicha mana qashqadaryolik akamiz, doimiy klientimiz kelib ketadi. Aka, taassurotlar qanday? Assalomu alaykum. Joyida yaxshi, zo'r, yaxshi. Ishonchlimi? Necha yildan beri kelib ketasiz, aka? Biz 3-4 yildan beri kelib ketamiz. Hamma Ishonchlimi? Ishonchli. Yo'llarda azob pazob bermaydimi? Hamma joy. Tinchmi hammasi? Yaxshi yetib boramiz. Tojikistonlik akalarimiz ham bu. Gap zanaytor, aka, tojik. Рафтем Душанбе мерем. Rahmat kalon, aka. А O'zbekiston Душанбе. Tog'ajon, assalomu alaykum. Qanday taassurotlar? Avtobus yoqdimi, sharoitlari? Ishonchli ekanmi? Necha yildan beri kelib ketasiz? Necha yil bo'lib ketamiz, tinch, yaxshi yo'llar. Tinchmi? Yaxshi, tinch, ha, rahmat. Rahmat. Qancha pul berdingiz avtobusga? Xudoga shukur. Xayr, 8 ming yana shunday berdik. Rahmat, tog'ajon. Mana bu yoqda Buxorodan, Qorako'l, Olotdan akalarimiz bor. Ana. Akalar, qayerdansizlar? Olotmi, Qorako'l, qayerdansizlar? Qorako'l, Olot, qayerdansiz, aka? Ishonchlimi avtobus? Avtobusda gap yo'q, gap bo'lsa mumkin emas, emas. Necha yildan beri kelib ketasizlar, akalar, avtobus bilan? 7 yil bo'ldi, mana 3 yildan beri shu avtobusda qatnaymiz. Zo'r. Ishonchlimi? Tavsiya qilasizmi Qorako'l, Olotliklarga? Zo'r, чётко, gap bo'lsa mumkin emas. Rahmat, akalar, mana oq yo'l, xudo xohlasa. Vitamin bo'ladi. Ana kechi vitamin bo'ladi. Rahmat, akalar. Mana avtobusimiz to'lgan, xudo xohlasa 15 minut, 20 minutlardan keyin jo'nab ketadi. Aka ukalar, реальный videolarni olib boramiz. O'zbekistonga borib, Buxoro, Karvonbozorga, Samarqand, Ulug'bekka borgan, Navoiyga borgan videolarni ham olib boramiz. Toshkentga kirganlarni ham olib boramiz, aka ukalar. Monitor, зарядчик, устройство larimiz, hamma yog'i bor. Ekranda ishonch raqamlar bo'ladi, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.